Hoş geldiniz. Azımcan, yaşlı sovazisi yok nasılsın? Selamünaleyküm. Selam. Sıladan 3 kişi anakadan uttu. Şimdi, Testten. Çölemanı satan kendi dediyse. gelişken sıfat diyor. Kararsız tabi. Tamam. Bak Daha işte. Bu ne ki? Şirkozi Balbur. Şöyle Tamam. Şirkozi Nasıl tak, şöyle kuzi babada. Tak, inovasyon başlangıç hazırlığı. Sırdar'a bilet de hududu inovasyon başlangıç başkarması. Siz inovasyon loyihalarını ve ticaretleştiriş meselesi boyunca baş mutaxassis ticaretleştiriş boyunca başkanma başlığının o'rinbosari O'ktam aka ve hududlarni rivojlantirish boshqarmasini boshqarma o'rinbosari O'ktam aka Dali hamda Sirdaryo viloyatidagi hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasi boshlig'i Azimjon. Siz o'zingizni qisqa tanishtirib, oxirgi ish jarayoningizda funksional vazifalarda nima ish qilishingizni gapirib o'tsangiz, nima uchun ayni mana shu vakansiyani tanlab topshirganingizni gapirib o'tsangiz, marhamat. Assalamu alaikum. Ben Şerkuzey Bağlı, Ayrılmam. Mertar olur. Ben 1994'te doğuyorum. Hazırlıkında Gülistan İşxonamız asosiy faoliyati bu ishsiz fuqarolarni kasb hunar, raqamli texnologiya va xorijiy tillarga o'qitishdan iborat. Aynan shu ishxonada hozir men o'zimda yo'nalishim bo'yicha demak tillar, ingliz tili, rus tili, koreys tili, kompyuter savodxonligi va kompyuter dizayn dasturlari yo'nalishlari bo'yicha hamda buxgalteriya yo'nalishlari bo'yicha guruhlar shakllantirib, ularga 2 oylik muddatli ta'lim berish bilan shug'ullanamiz. Asosiy vazifalarimda meni kiradi bu o'sha bo'limimizda bizni bo'limdagi o'sha o'qituvchi mutaxassislar bilan birga ishlash, ularni kerakli demak ta'lim jarayoni uchun kerakli bo'lgan hujjatlar bilan ta'minlash, bular o'sha o'quv dasturlari, ishchi dastur, ishchi rejalar hisoblanadi, shular bilan ta'minlash, nimalarni darslarni ta'lim jarayoni o'z vaqtida tashkil etilishi, bo'limda amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha hisobotlarni yuritish, o'sha bizda mavjud o'qiyotgan tinglovchilarni ro'yxatini yuritish, ular keyin shu kurslarni oxiriga yetib tushunarli. Bizani vazirlik faoliyati bilan tanishmisiz? Nimaga va shu vakansiyani silinaplarini topshirdingizmi yoki shunchaki chaqirib qolishdi, o'tib qoldi deb keldingizmi? Shu misol edi. Yo'q, ushbu vakansiyani o'sha Davlat xizmatini rivojlantirish agentligini kanalidan o'zim tez-tez tanishib turaman. O'sha kanalni faoliyatini o'sha joydan ko'rganman. Ushbu tashkilotni Innovatsion rivojlanish vazirligini tashkil etilganligi, viloyatdagi boshqarmalarni mavjudligidan xabarim bor. Faoliyatidan ham ozgina xabarim bor, tanishib chiqqanman. Bu vakansiyaga qiziqqanligimni sababi ushbu demak boshqarma umuman ushbu yo'nalishdagi vazifalar nima deydi hozirgi zamon deymiz, o'sha rivojlanish bilan bog'liq, o'zi nomi bilan innovatsiya deb turibdi. Bugungi kunda nima deydi o'zi umuman istalgan bir davlatni oladigan bo'lsak, oldin qo'ygan maqsad umuman o'sha rivojlanish, ya'ni umuman xalqni tushunasiz. Innovatsiya rivojlanishi, innovatsiya deganda sizni tushunchangiz nima? Misolman keltirib gapirib o'ting. Innovatsiya deganda bu bir nima deydi istalgan bir yo'nalishda u bo'lishi mumkin, boyagi bir nimadir ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatishda yoki bir mahsulot ishlab chiqarish bo'lishi mumkin, bir yaxshi samara keltiradigan bir yangilik, o'zgarish qilish.
O'sha narsa bu innovatsiya. Bu nima deydi? Kundalik turmushda ham innovatsiyani ko'rishimiz mumkin. Misol uchun biz bir ish tashkil qilayotgan bo'lsak, shu o'zimizni ishlash jarayonimizga shunday bir yangilik qo'shamizki, bizni ishimiz anchagina yengillashadi. Bir vaqtni o'zida samaradorlik ortadi, ya'ni samaradorlik kamaymaydi. Foyda keltiradigan bir yangilikni innovatsiya deb tushunaman. Bu istalgan sohada bo'lishi mumkin. Siz innovatsiya loyihalarining turini bilasizmi? Chunki mana lavozim topshirayotgan lavozimam innovatsiya loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha-da bosh mutaxassis. O'zi xabaringiz bormi? Qanaqa loyiha turlari bor? Keyin vazirlik e'lon berib turadi, mana shu loyihalarga tanlov e'lon qilinadi. Qaysi yo'nalish bo'yicha e'lon qilganmizni? Vazirlik Nimadir tushunasiz shu loyihani tijoratlashtirish deganda qanaqa jarayon ketiladi siz o'zingiz tushunchangiz tushundim. Vazirlik tomonidan berilgan e'lonlardan xabarim yo'q, lekin loyiha deganda, loyihani tijoratlashtirish, loyihani turi deganda o'zim tushunishim bo'yicha, ya'ni vazirlikni faoliyatidan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, umuman qishloq xo'jaligi, ta'lim sohasi, ishlab chiqarish, sanoat, xullas, barcha sohalarda boyagi sohani rivojlantirishga qaratilgan innovatsion usulda, innovatsion yondashuvda, biror yangiliklarni hali bozorga olib kirilmagan bir yangicha usullarda yondashishga qaratilgan bir loyihalarni, loyihani tijoratlashtirish deganda o'sha bitta loyiha ishlab chiqilgan bo'lsa, u loyihani qanchalik istiqboli qanaqaligi bir o'rganib chiqiladi-da, agar loyihaga ishonch bildiriladigan bo'lsa, uni tijoratlashtirish, ya'ni unga bir uni moliyalashtirgan holda uni bir amalda tatbiq qilish. Tushunasan, tushunaman tijoratlashtirish deganda. O'zi bir istalgan loyihani amalga oshirish uchun avval uning loyihani rejalashtirib chiqiladi va uni bir moliyalashtirish manbalari bo'ladi. Ma'lumotingiz iqtisodiy emasda, ingliz tili va adabiyoti ekan, bakalavr, magistratura yo'q ekan. Yo'q, hali magistratura o'qimaganman, lekin rejamda bor. Yo'nalish lekin iqtisodiyotmasa. Yani savollar bormi? Ruxsat verirseniz Bobur Can, bu siz bilen şugullanırken hazır doğru soru verdin. Siz Sırdarya bölgesinde yagona lavazımda ilgi bulasız. Şu ticaretleştiriş loyihalarını şekillendiriş bu içe, bunu maliyeleştiriş şu masalda. Aytin ki, siz bazı ticaretleştiriş loyihası gelince doğru cevap vermediniz. Lakin bari bir fikiriz içinizde kalırdı öyle yapandı. Sırdarya viloyati uchun boshqa loyihalarga nisbatan tijoratlashtirish loyihasi qanchalik dolzarb? Siz ertaga aytishingiz mumkinmi? Bizga yo'q. Davay mana shu loyihalarimizni tijoratlashtirish loyihalari qilamiz. Bizga bu narsa juda ko'p bo'lishi kerak deb ayta olasizmi? Tijoratlashtirish loyihasi deb so'raganingizda o'zimni fikrimni aytaman. Hop, bizda endi avvalam o'zim ishlaganman, loyihalar umuman hududlarni rivojlantirish bo'yicha loyihalar tashkil qilingan tadbirkorlar bilan birgalikda. Endi aynan innovatsion rivojlanish yo'nalishidagi innovatsion loyihani tijoratlashtirish borasida bo'lsa, endi o'zimni fikrim avvalambor shunaqangi bir nima deydi, innovatsion g'oyalarga asoslangan bir loyihalarni avval qidirib topish kerak-da. Bizda shunaqangi iqtidorga ega bo'lgan fuqarolar yoki yoshlar deymiz bor. Ular bilan bir o'rganib, suhbat o'tkazib turib, ulardan g'oyani olib turib, o'sha loyihani keyin muhokama qilinsa, menimcha o'shanda nima deydi, aniqroq javob bera olgan bo'lardim deb o'ylayman. Sababi hozirgi vaqtda bizning viloyatimizda siz aytgandek innovatsion rivojlanish bo'yicha yoki aynan shu shunday loyihalarni tijoratlashtirish bo'yicha kimda qanaqangi g'oya bor yoki kimda qanaqadir loyiha bor, undan men xabarim yo'q, lekin shu narsani ichiga kirib yetib o'rgangandan keyin bu savolga menimcha aniqroq javob berolsam kerak deb o'ylayman. İlmi işlemelerine şu ticaretleştirişin ne çıkı usulleri var? Anlatılmadım, lakin benimce fikrimde aytıp koyalım. Devlet tamamından şey, bu olaylaştırıcı bizi gelir. Cem kalamalar hesabıdan. Yani Yakı kamer hesabıdan. Başka zaman git var. Başka zaman git var. Transfer, teknolojiler transferi de kendilerine düşünersiniz.
Anomiyalar transferi. Hop. Yani fikrimden çıkarak kullanıyorum. Teknolojiler transferi. Demek bir arzayda mavi teknolojiler. Demek bu arzayı devlet tecrübesi oluşu mümkün. O şey teknolojilerini biz de özümüzde işletip kuruş olsa gerek düşünüyorum. Biz de özümüzde kollab kuruş. Biz Özbekistan şartı gerek. Şartan işlerini kollab kuruş olsa gerek öyle. Demek siz o'zingiz fikringizni aytyapsiz, hozir siz qonun bilan bizani nimalar bilan normativ huquqiy hujjatlarini ko'rmagansiz, tanishib chiqmagansiz. O'zingiz kelayotgan lavozimdagi shu nimalar bilan tanishib chiqmagansiz. Chunki sizni o'sha nimada hozirgi pretendovat qilayotgan shu lavozimingizda texnologiyalar transferi va tijoratlashtirish yo'nalishingizda bular bilan tanishib chiqmagansiz, demak siz faqat umumiy o'zingiz fikrlaringiz bilan hozir aytyapsiz, to'g'rimi? Doğru. Nima transfer qilish usullari bilan ham tanishmagansiz. Qanaqa usullar? Yok. Rahmat. Bitta savoli bor. Sirdaryo viloyati vazirlik bir nechta loyihalarni tijoratlashtirishgani xabaringiz bormi? Qanaqa loyihalar tijoratlashtirilgan jarayon hozir? Yo'q, xabarim yo'q. Keyin innovatsion hududlarni e'lon qilindi. Har bir viloyatda ikkita tuman innovatsion tuman. Bizda Sirdaryoda Sirdaryo tumani innovatsion tuman hisoblanadi. İkincisini bilmadım, ikincisi qaysi. Sirdaryoda ko'proq umumiy hududiy loyihalarning ko'pchiligi Sirdaryodan boshlanadi. Sirdaryo innovatsion tuman hisoblanadi. Lekin siz bu investitsiyalarda innovatsiya haqida ishlagansiz. Endi eksport salohiyatini rivojlantirish. İqtisodiy Endi savollar hozir yetarli deb o'ylayman. Rahmat suhbat uchun. Suhbat natijasi qanday? Azimjon, o'zingizda savollar bormi? Yo'q, menda savol yo'q. Rahmat suhbat uchun. Keyingi nomzodni chaqirsangiz. Çekilgen çekildi. Yengi namzatımız Sıvan Kolup Ulkan Canakir. Selamünaleyküm. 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 Hamcan, siz Sirdaryo viloyati hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasiga innovatsion loyihalar va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni berdingiz. Test jarayonini 60% olibsiz. Так, siz bilan hozir komissiya a'zolari suhbatlashadi. Markaziy apparat kadrlar bo'limi boshlig'i Hoji Matbay Indira. Loyihani tijoratlashtirish masalasi bo'yicha boshqarmani boshlig'ini o'rinbosari O'ktam aka. Hududiy boshqarmamizdan boshlig'i o'rinbosari Daliyev Ahtam aka, Sirdaryo viloyati boshqarmani boshlig'i Azimjon hamda korrupsiya nazorati bo'yicha boshlig'i Beknioz akamiz. Qisqa o'zingizni tanishtirib, oxirgi faoliyatingiz bo'yicha funksional vazifani gapirib o'ting va nima uchun shu lavozimni tanlab topshirganingizni gapirib o'tsangiz. Shu vazirlikda faoliyat bilan tanishmisiz? Marhamat. Tushunarli, rahmat. Men Sulonqulov Ilhomjon Ibragimovich, 1980 yil Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumanida tug'ilganman. O'rta maktabni tamomlab, 97 yil Gulistonda davlat universitetiga talabalikka qabul qilinib, 2001 yilda o'qishni tamomlab, 2000 yilda mehnat faoliyatimni o'sha paytdagi ta'limdagi talablar asosida maktabda boshlaganman. O'qituvchilik matematika fan o'qituvchisi sifatida Mirzaobod tumanidagi birinchi sonli o'rta maktabda o'qituvchilik faoliyatidan boshlaganman. Keyin informatika o'qituvchisi sifatida qurilish kolleji, Guliston qurilish kollejida
ishladim. Undan keyin Milliy bank Sirdaryo viloyat bo'limida axborot texnologiyalari bo'yicha yetakchi mutaxassis. İşlemeyensa demek bu uçanız. Ha? Bankta işlemek. Bankta işlemek. Bankta işlemek. İşlemekleriniz var mı ne kadar? Malumatın mesela. Ahurge işçiyiz. Hazır kunda kaç işleyiniz? Hududge Sırdaryo gaz taminatı filiali de suyultirilgen gazını satış ve hesabını muvaflaştırış bölümü başlığı da vazımda işledim. Yakında boşadım işten. Mesela bo'shashim o'z xohishimga binoan bu yerda nima desam ekan, bu yerda 140 kishilik birligiga kontingentga bo'lim boshlig'i edim, rahbar edim. Ishimiz yaxshi edi. Ko'p muvaffaqiyatlarga ham erishdik. Respublika bo'yicha 2020-yildagi rejalarni faqat biz bajara olganmiz. 2021-yilda bir nechta viloyatlar bilan birgalikda bajardik. Aholiga suyultirilgan gaz yetkazib berish rejasini 2022-yil ishlarimiz ham yomon ketmayotgan edi. Asosiy sabab u yerda bitta haydovchimizning qo'pol xatosi tufayli xizmat tekshiruvi olib borilish kerak edi. Shu xizmat tekshiruvi natijasini kutmasdan bizdan ariza olib, rahbariyat nimagadir ishdan bo'shatishdi. Biroz kutib turinglar deyishdi, haligacha kutib turibmiz ochig'i. Xizmat tekshiruvi natijasida haydovchining aybi tasdiqlandi, haydovchi ishdan olindi, lekin biz haligacha ishga qayta olmadik. Men shuning uchun boshqa ishlarni ham ko'rib harakat qilyapman. Tushunarli. Innovatsiya rivojlanish vazirligining faoliyati bilan tanish bo'lsangiz, shuni gapirib o'tayin. Nima prezident tarafidan bizga yo'nalishda berilgan qaysi strategiya bo'yicha ishlayapmiz? Innovatsiya vazirligi endi termin sizlarga kirib kelishi uncha kirib kelganiga uncha ko'p bo'lmagan bo'lsa-da ham, lekin rivojlanishida 2000-yillarda ham uje innovatsiya degan so'z juda ham anaqada ishlatilgan, masalan, texnik innovatsiya hozirgi kunda juda ommabop bo'lib ketdi, to'g'ri. Aha, juda ommabop bo'lib ketdi. Endi baribir inson borki, yangilikka, yaratuvchanlikka intilib yashaydi. Har doim shu o'zini mehnatlarini samarali bo'lish uchun hamma narsada yangilikka hamda sifatga, sifat nuqtai nazaridan oldinga intilib kelgan, intilib boradi. Bunda endi hamma narsaning asosida ko'p asosan mana ilmiy izlanishlar, ilmiy ishlarning zamiridan kelib chiqib, mana shularni hayotga tatbiq qilish, o'sha ilmiy ishlardagi misol uchun yangiliklarni, misol uchun sanoatga tatbiq qilish, o'shani misol uchun amaliyotda insonlarning hayotiga kirib kelishiga tatbiq qilishda asosiy masala mana shu insonlarning hayotini yengillashtirish, ularni misol samaradorligini oshirish, har tomonlama rivojlanishni qo'llab-quvvatlash uchun shu innovatsiya men nazarimda shunday umumiy tushuncham. Endi buni ichiga kirib boradigan bo'lsak, albatta bugungi kunda shu hududlarimizni rivojlantirish bo'yicha bir nechta loyihalar menimcha ishlab chiqiladi-da, va shu loyihalarda mana shu innovatsiya deganida, masalan, qaysi loyihalar bugungi kunda har bitta hudud kesimida ularning rivojlanish nuqtasi, boyagidek uni yana bir termini bor edi. Drayveri, masalan, har bitta hudud bo'ladimi yoki mahalla, bugungi kunda mahallalarga juda katta e'tibor beryapti. Mahallaning drayverini topib turib, o'shani rivojlantirish orqali aholi turmush darajasini yaxshilash mana shu bo'yicha loyihalarni qabul qilish, ularni o'rganish, ilmiy, har tomonlama texnikaviy nuqtai nazardan o'rganib, xulosalarni olib, ularni moliyalashtirish manbalarini aniqlash hamda muvofiqlikda o'sha loyihalarni amalga oshirish, kelajakda shu loyihalar xalqimizga, jamiyatimizga, davlatimizga har tomonlama o'zini foydasini har tomonlama qo'shish uchun to'liq mana shu xizmatlarni amalga oshirish. Sirdaryo viloyati drayveri nima ekan? Sirdaryo viloyatida endi tan olish kerak, bizda boyagi tabiiy zaxiralarimiz yo'q, tabiiy boyliklarga ega emasmiz. Bizda asosan mana shu yerimiz, endi yerimiz ham u qadar yerimiz ham endi asosan ko'proq sho'rxok yerlar. Bizda shu paytgacha ko'proq mana shu dehqonchilikka e'tibor qaratilib keladi. Bizda misol uchun dehqonchilikka hamda paxtachilikka.
Paxtachilikni olib qaraydigan bo'lsak, paxtachilikni qayta ishlash bo'yicha ham, misol uchun bugungi kunda ancha-muncha loyihalar amalga oshirilib kelinyapti. Mana shu paxtadan ham katta daromad olish manbai, misol uchun shu paytgacha bugungi kunda biz oq oltinimiz respublikamizda eng strategik xomashyo hisobida hisobga olinadi. Bundan tashqari boyagi yana bu yerda endi dehqonchilik mahsulotlarini aytishimiz mumkin, poliz mahsulotlari mevalarini aytishimiz mumkin. Bundan tashqari endi yana bizni oldimizda turgan masala mana shularni bulardan tashqari misol uchun 800 mingdan ziyod viloyatimizda aholi bo'ladigan bo'lsa ishga ishlaydigan qismini to'liq viloyatimizda ish bilan ta'minlash uchun ilmiy yana qarashimiz kerakda faqat bularga bog'lanib qolishimiz kerak emas. Imkoniyatlarni har tomonlama o'rganib mumkin bo'lgan xom ashyo bazasi o'zimizdan chiqadigan hamda foydasi yuqori darajada bo'ladigan mahsulotlarni ishlab chiqarishni ne tek mahsulotlarni hamda bu yerda hozir ko'p e'tibor qaratilyapti. Umumiy intellektual sohalar, IT sohalarini umumiy bo'lib ketdi. Siz hozir aytayotgan narsalar umumiy bo'lib ketdi. Drayver shuna. Mana paxtani aytdingiz. Xo'p, mayli, yana nima? Endi qovun bor bizda misol uchun. Bugungi kunda chet davlatlarga juda ko'p sevib iste'mol qilinadi, eksportga yaxshi yo'naltiriladigan mahsulotlarimiz. Anor mahsulotimiz bugungi kunda eksportga yuborilayotgan mahsulotlarimiz. Undan tashqari trikotaj mahsulotlari bugun mana paxtadan qayta ishlangan boyagi klasterlarimiz. Xo'p, mana siz amaliy matematik ekansiz. Mana prikladniy matematikani bitirganman. Sizga terminni aytaman, shunga siz nima qilayotganingizni bilasiz. Globalni parazdayishi bor, lokalni bor. Hozir siz lokalni parametrlarni gapirib ketyapsiz. Globalni iqtisodiyotni sohalari bo'yicha aytilishi kerak bo'lgan narsa bu. Siz hozir mayda-chuyda narsani общий budol yuvoqqa aylantiryapsiz-da. U driver narsasini tushunayotganda o'sha sizni iqtisodiyotingizni Sirdaryo tumani iqtisodiyotini eng ilg'or o'shani olib boradigan soha haqida gap ketyapti. U qovun haqida emas, u qishloq xo'jaligidir. U zempir to'g'risida emas, u yengil sanoat haqidadir. Lekin ularni narsasi yo'q. Men agar ruxsat bersanglar bularni bu savollarga endi bu iltimos faqat umumiy gapdan keting, to'g'ri qisqa lo'nda qilib aytib bering. Bundan tashqari viloyatimizda meditsina sohasi bo'yicha ham ancha siz bitta gap bilan aytib bering. Texnologiyalar transferi deganda nimani tushunasiz? Texnologiyalar transferi. Ha, yo'q. Yo'q, transfer o'z ligisi bilan ko'chirish, ko'chma ma'nosi shu ko'chirish, transfer texnologiyalarni qayta moslashtirishmi endi buni qanday siz agar mana shundan tushuncham bor desangiz ayting, tushuncham bor. Yo'q, men buni umumiy holda bilaman desangiz, umumiy holda bilishingizni ayting. Umumiy holda bilaman, unaqangi. Yana ikkinchi savol. Sirdaryo viloyatida ikkita tuman innovatsion hududga aylantirilyapti. Qaysi tumanlar innovatsion hududga aylantirilyapti Sirdaryo viloyatida? Adashmasam Sirdaryo tumani innovatsion hududga. Ikkinchisi Bayovut tumani, Sirdaryo va Bayovut tumanlari shu innovatsion hududga aylantirilgan. Bu aniqmi shuga aytayotgan? Endi Sirdaryo tumani aniq. Tushunarli. Bayovut tumani to'g'risi ikkilanyapman. Tushunarli. Mana shu mayli rost innovatsion tuman haqida nimalar bo'lsa aytingchi, o'sha innovatsion tijoratlashtirish boshqa loyihalar bor. Innovatsiya bilan bog'liq bo'ladigan loyihalarni turlarini aytib bering. Qanaqa loyihalar bor? Siz tijoratlashtirishga boryapsiz. Loyihalarni turiga qarab siz ertaga aytishingiz kerak. Sirdaryo viloyatining salohiyati bo'yicha biz loyihalarni tijoratlashtirish bilan faqat shug'ullanamiz.
boshqa mana bu loyihalar bizga kam pozitsiyali. Ayting qanaqa turlari bor? Sirdaryo tumanida loyihalar turini, innovatsion loyihalar turlarini aytib bering. Ilmiy loyihalar. Eshityamiz fundamental loyiha, amaliy loyiha, startap. Yo'q, eshitmagan ekan. Tushunchalar. Marhamat. Demak, savol. SWOT analiz qilish bilasizmi? SWOT analiz bilasizmi? SWOT analiz qilishni bilaman. Gapirib o'tinchi. Nima ekan? Nima ekan SWOT analiz? SWOT analiz shu hududlardan olinib, ma'lumotlar tahlilida. Yig'iladi, umumlanadi. Abbreviaturasini berasizmi bo'lmasa? Tushunmadim. SWOT analiz, SWOT abbreviaturasi. Nima degani SWOT? Uzr, yaxshi eshitilmadi. SWOT tahlil bor. SWOT analiz. SWOT analiz, SWOT abbreviaturasi o'zi nimadan iborat? SWOT qisqartmasi, kengaytirilganda nima ma'noda? Kengaytirilgani uni tashkil etuvchi barcha omillarni o'z ichiga oladi-da. Biznes rejadagi SWOT. Biznes rejadagi? SWOT oxirida nima? SWOT oxirida SWOT. S, strangers, W, weakness, O, opportunities, T. To'rtta kategoriya bo'ladi. Biznesning o'sha SWOT analizi. Demak, bilmaysiz. Savolingiz. Yo'q, hozir. Azimjon, savolingiz bormi o'zingizda? Yo'q, menda savol yo'q. Rahmat, Ilhomjon. Natijasi e'lon bo'ladi. Ta kengi nomzodni chaqiring. Kengi nomzodingiz Isan Turdiyev Sayfiddin. Yo'q, hoz Sayfiddin emas, Ilhomjon. Kotib. Да, bizda kotib bo'lib ishlaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Sayfiddin. Biz 21 yildan beri Innovatsiya va rivojlanish vazirligida kotib lavozimida ishlab kelyapsiz. Siz ham topshiribsiz. Shu vakansiyaga 88% olgansiz test natijasi. Так. Siz bakalavr, bu gapirib qisqa ko'pchilik sizni tanimaydi. Qisqa ma'lumot o'zingiz to'g'risida bering, o'sha obrazovaniyasi i nima mana shu yilda katta bo'lib ishladingiz, lekin bar boshqarma nima ish bilan shug'ullanganini o'rgansiz, ichida bo'lgansiz. Shu 1,5 yil davomida boshqarmaning yutuqlari bo'lsa, nima loyihalar vazirlik tomonidan moliyalashtirilindi. I o'zi innovatsiya loyihalarining turlarini gapirib o'tsangiz. Marhamat. Demak, Sandurdiyev Sayfiddin Yusupovich Guliston Davlat Universitetini 2013 yilda huquq va ma'naviyat asoslari yo'nalishida bitirdim hamda 3 yillik o'sha o'zimizning hududda maktabda ozgina faoliyat olib bordim. 2016 yilda Janubiy Koreyaning Aju Universitetida xalqaro savdo yo'nalishi bo'yicha magistraturaga o'qishga qabul qilindim. 2018 magistratura magistratura. Magistraturani 2018 yilda tamomlagandan keyin o'sha yo'nalish bo'yicha xalqaro savdo yo'nalishi bo'yicha. Xalqaro savdo yo'nalishi bo'yicha koreys tilida magistraturani tamomladim. 2018 yildan 2020 yilda o'sha Janubiy Koreyada ham yashab, ham Nurland kompaniyasida ozgina faoliyat olib bordim. 2020 yilda pandemiya tufayli O'zbekistonga qaytib kelib, 2021 yilda Innovatsiya rivojlanish vazirligining Sirdaryo viloyat hududiy boshqarmasida rahbar kotibi lavozimida faoliyat olib kelyapman. Xo'p, bugungi kunga qadar mana shu innovatsiya hududiy innovatsion rivojlanish boshqarmasi tomonidan tijoratlashtirish bo'yicha umumiy qiymati 10 milliard 400 millionlik loyihalar 2021 yilda moliyalashtirildi. Bugungi kunda o'sha loyihalardan 3tasi muvaffaqiyatli tugatilib,
oktyabr noyabr oylarda yana 3ta loyihani muvaffaqiyatli tugatish arafasida turibmiz. Bu bo'yicha hujjatlar tayyorlanmoqda, loyiha rahbarlari bilan birgalikda o'rganilib, bayonnomalar tuziladi. Bundan tashqari universitet bilan hamkorlikda 69-chi tur amaliy loyihalar bo'yicha tanlov e'lon qilindi. Buning natijalari bo'yicha ham Innovatsiya vazirligi bilan ilmiy faoliyat bo'yicha yo'nalishlarimiz ishlarni davom ettirib kelmoqda. Qanaqa loyihalar turlarini bilasiz? Loyihalar turlari demak, tijoratlashtirish, startup, ilmiy, amaliy, innovatsion hamda investitsion loyihalar yana shu qatorga qo'shishingiz mumkin loyihalar bor. Biz endi asosan misol uchun startup loyihalardan tashqari tijoratlashtirish loyihalari, ya'niki ilmiy oliy ta'lim hamda ilmiy tadqiqot institutlari olimlari tomonidan yaratilgan ilmiy asoslangan loyihalarni bozorini tashkil qilish maqsadida ularni tijoratlashtirishga yo'naltirib tadbirkorlar bilan hamkorlikda o'sha Innovatsiya vazirligi tomonidan qo'llab-quvvatlanib moliyalashtirilgan loyihalar tijoratlashtirish loyihalari hisoblanadi. 2021 yilda 3ta startup loyihalari viloyat hududiy boshqarma tomonidan amalga oshirildi. 7ta tijoratlashtirish loyihalari. Innovatsiya endi o'zingizni tushunchangiz mana ichida siz nima deb o'zingiz tushunchangizni gapirib o'ting, innovatsiya degani nima deb tushunyapsiz? Innovatsiya deganda ilmni pulga aylantirish degandan eng qisqa va lo'nda javob deb hisoblardim. Chunki innovatsiyani o'zi ilmga borib taqaladi. Qaysidir joyda, qaysidir hududdagi, qanaqadir ilginda o'sha innovatsiya shakllanishi uchun avvalambor uni zamirida bilim, ilm yotgan bo'lishi kerak. Ilmni shakllantirib, uni keyin qaysidir ishlanma yoki mahsulot, yangi xizmat turini yaratish uchun bozorini tashkil qilish mana bu innovatsiya. Mening fikrim shunday. Savollaringiz bo'lsa. Mana innovatsiya ta'rifini berdingiz. Bizda yana xuddi shunaqa ta'riflar bor. Ratsionalizatsiya bor. To'g'rimi? Xuddi shunaqa boshqa ta'riflarimiz bor. Aytingchi, mayli, mana shu ratsionalizatsiya bilan innovatsiyani nima farqi bor? Ratsionalizatsiya men o'z fikrimni aytib qo'yaman. To'g'risi bu bo'yicha o'rganib olgan tushuncha hosil qilaman. O'zimni fikrim ma'lum bir deylik qaysidir jarayonni rivojlantirish, qaysidir xususiy qaysidir jarayonni yanada rivojlantirish ratsionalizatsiya mumkin. Mana shunaqa 3ta 4ta tushunchalar bir-biri bilan bog'lanib turadida. Masalan, novatorstvo bor. Hozir siz aytgan gapingizga ratsionalizatorstvo bor. И инноваторство бор. Мана 3тасини мен ҳозир айтдим. Буни яна 1-нечтасини айтиш керак. А булар бир-бири билан қандай фарқланади? Нима учун биз ҳозир айтдингиз, инновация бу янгиликда ё фикрда ғояни пулга айлантириш деб. Худди шунақа нарсалар билан шуғулланади ратсионализация. Булар бўйича чуқурроқ тушунча ҳосил қиламиз. Шуларга саволим йўқ. O'qitam aka, sal. Bular qiziqtirgan nimalarga aytib o'tdilar. Transfer texnologiya bo'yicha mana o'zingiz tushunchangizni aytib bering. Transfer texnologiya bu ma'lum bir mahsulotni ishlab chiqarish uchun chet davlatdan texnologiyani olib kelib, o'zimizda joriy qilish. Tayyor ishlanmani olib kelib, faqat mahsulot. Yo'q. Biron bir xizmat turini yo'lga qo'yish mumkin. Texnologiyani, ma'lum bir texnologiyani boshqa joydan olib kelib, bizni bozorimizga moslashtirish. Agar men zavodga biron joyga moslashtirsam, shu texnologiyani bozorga moslashtirish bo'lmaydi-ku unda. Endi ishlab chiqarilayotgan mahsulotni birinchi navbatda o'sha bozorga sotamiz, o'sha biz chiqarayotgan mahsulotda bozorda talab qay darajada, o'shani o'rganishimiz kerak, shularni hisobga olib transfer texnologiyani transfer qilishimiz kerak deb o'ylayman. Transfer texnologiyani masalan siz nima deb o'ylaysiz? Texnologiyani olib kelayotgan paytimizda nimaga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi? Qaysi xususiyatlarga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi?
Aynan qaysi mahsulot yoki xizmat turini joriy qilmoqchi bo'lsak, o'zimizdagiga nisbatan yo sifatliroq bo'lish kerak, yoki unga nisbatan arzonroq mahsulot ishlab chiqarib beradigan qobiliyatga ega bo'ladigan texnologiyalar transfer qilishimiz kerak. Tak, sayfada yana oxirgi bitta savol, sizni innovatsiya loyihalari va tijoratlashtirish masalasi bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga agar o'tasiz, siz ish faoliyatingizni qanaqa qilib jarayon qo'yib boshlaysiz? Nima ishlar qilasiz? Nima takliflar bilan, nima shu ishlagan paytingizda nima kamchiliklar yoki nima bir sohani yanada qaysi yo'nalishni rivojlantirgan bo'lardingiz? O'zingiz prosta takliflar. Shunaqa demoqchisiz? Ha. Tushunarli, rahmat. Birinchi navbatda hududdagi biron bir muammoga yechim topib beradigan loyihani shakllantirishga e'tibor qaratgan bo'lardi. Nima o'zi nima yo'nalish? Qanaqa muammo birinchidan hududda Sirdaryo viloyatida? Misol uchun Sirdaryoni o'zimiz viloyatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, hududimizda sho'rlanish darajasi o'ta kuchli bo'lganligi sababli qishloq xo'jaligida o'zi asosiy soha driver sohasi qishloq xo'jaligi hisoblanadi, lekin shu soha o'sha aynan o'sha sohada ham deyarli kuchli nima desam ekan yetakchi o'rinda emasmiz. Buning sabablari bor o'ziga yarasha. O'shalarni yechimiga sabab bo'ladigan, muammoga yechim bo'ladigan loyihalar shakllantirish. Keyin yana bitta taklif kirgizgan bo'lardim, imkon qadar qishloq xo'jaligi mahsulotlaridagi narxlarda o'rtasidagi tafovut o'ta kuchli. Bu bo'yicha qishloq xo'jaligi mahsulotlarini raqamlashtirish bo'yicha bironta loyiha shakllantirishga e'tibor qaratgan bo'lardi. Keyin yana bitta hududdan kelib chiqib aytaman. Muammo hududimizda innovatsion muhit ekotizimi yaratilmaganligi. Ya'niki o'sha bor resurslardan ham foydalanib, qaysidir loyihalarni yoki qaysidir tarmoqqa, qaysidir kamchiliklarga boy bo'lgan bir qaysidir sohalarga innovatsiyalarni joriy qilib, o'shalarga yechim topib berish uchun mahalliy byudjet tomonidan yoki mahalliy hokimiyat tomonidan innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash uchun nima desam ekan, e'tibor yetarli darajada emas. Azimjon, savollar bormi o'zingizda? Yo'q, menda savollar yo'q. Assalomu alaykum. Ovozim eshitilyapti? Eshitilyapti. Aytmaga ovozmani o'tgan yildan beri ishlarkansiz-da o'zimiz tizimda. Vazirlikda korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha bir qancha hujjatlar qabul qilindi. Xabaringiz bormi yil boshida, fevral oyida? Xabarim bor. Ulardan qaysi birlarini bilasiz? Qaysi biri bilan tanishib chiqdingiz? Xo'p. 2022 yil 25 aprel kuni 127 son innovatsion rivojlanish vazirining buyrug'iga asosan 7 ta band qo'yilgan. O'shandan 1-dan 4-chi bandlargacha bo'lgan qismi o'sha xodimlarni korrupsiyaga qarshi kurashish, korrupsiyaga bog'liq aynan xodimlar uchun tegishli bandlari 127 o'shani bilaman. Bu bo'yicha biz hududiy boshqarma boshlig'i boshchiligida o'quv seminariga o'xshagan o'sha hamma xodimlar bilan tanishtirib chiqilgan, bu bo'yicha o'rganish olib borganmiz. Sayfida mana siz kotib bo'lib ishlagansiz-da. Kotib bo'lib ishlaganingizda mana vazirlikda buyruqlarni, chiqargan qarorlarni hammasidan xabaringiz 100% bo'lishi kerak. Eminda korrupsiya bo'yicha nechta qaror nimalar chiqarildi, shu haqida bir og'iz aytib bo'ldi. Siz hozir boshqa narsani aytdingiz. Qarag'a keyin sonli 16 fevralda buyruqdan xabaringiz bor. Bu yilgi. Fevraldagimi? Lekin bizda ijrodan kelgan 127 sonli buyruq ham korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha 127 sonli buyruq. Vazir, innovatsiya vaziri. Sog' bo'ling. Qarab qo'yasiz. Rahmat suhbat uchun, suhbat natijasi. Aha. Zal ajdaning kod turamiz. Biz keyingi lavozim suhbati bo'ladi. Keyin qo'shilib uje komissiyani ham aytamiz. Tujdeni bo'ladi. Ana qancha qolasan? Bab Baxtiyor. Bitta nomzod kelgan, Ma'ruf Baxtiyor.
korrupsiyani boshlaymiz endi, hozir korrupsiya qarshi korrupsiyaga qarshi nazorati va ichki audit xizmatiga yetakchi mutaxassis lavozimiga e'lon berganmiz. 10 kishi nomzodlardan tanlanib, test jarayoniga o'tilgan, 10 kishidan topshirishgan bir kishi Umarov Baxtiyor 73% olgan, qolganlar kishi ishtirok etmagan, qolganlar juda ham past ball olgan. Bizda vazirlikda 56 proxodnoy ball bo'lgan bo'lsa, 38, 43, 48, 45 degan ball olingan. Va bitta nomzod o'tgan Umarov Baxtiyor. U ham keling, o'tiring. Umarov Baxtiyor deyman, o'sha bitiringlar bitta bo'lmagan. Vazirlikda holat ish olib borganlar, Baxtiyor boshqarmasi ekspertiza boshqarmasining boshlig'i bo'lib ishlaganlar, keyin fondga ham bo'linma boshlig'iga o'tganlar, o'zimizdan quyi tashkilotga. Hozir endi mana shu lavozimga ham topshirdilar. Endi tanishib kerak, o'zlarini tanishtirsin. Ama taniydi. Savollarni anaqlamasa beramiz, endi o'zi nima sababdan topshirdingiz? Şu vakansiyada mı? Kadri. Zavallı strukturaya uygulanışla bu yaptı. Anakalı bölümde bu işe yapısı. Bölüm standartlarda monitoringa başvurulanış gerek dedi. O da akbarı tatlı bölüm. Kekana sababli maalesef. Uygulanışı kontrolü kim var yani? Şu. Nasıl üstlükün günü alışta. Bazılıkta. O'zi yo'nalishingiz ham, lekin buxgalteriya hisoboti va audit hisobot, keyin Trier universiteti Germaniyada magistraturada o'qiganlar. Umichsiz adashmasam. Bo'l. Savollar bo'lsa, men savol. Baxtiyorga bilamiz, endi auditdan yaxshi chiqdim. Avuzi qasqurasi nazoratchi va chaqiruv qildi. O'shanga avuzi qasqurda shu chaqiruv qildi. Shuncha nazorat qildi. Korrupsiyaga qarshi compliance nazorat degan narsa. Endi compliance nazorat degan bu kuch-kuch tashkilotlarni bilsa bo'ladi. Xarajatlar muddatiga mos nazorat qildi. Korrupsiya qarshi Avrupa qonun o'zi 2012 yilda qabul qilindi. Ungacha siz vazirlikda korrupsiya qarshi kurash bo'lib bo'lmaydi. Ichkari xizmatda bo'lganda korrupsiya bo'lmaydi. O'zimiz ham bankda ichkari xizmatda ishlaganmiz. Endi 2017 yil qonun qabul qilindi, 2020 yil agentlik tashkil qilindi, o'shandan keyin chiqib har bir davlat boshqaruv organlarida kompleks nazorat o'rnatish boshlandi. Shunday ishlardan kompleks nazorat hukumat tomonidan belgilangan mablag'lar maqsadi sarflanishini nazorat qilish. Kamuşa bu işi ama kompleks nazorat yani ana kamp değiştirirsin. Monster gibi değiştirirsin. Morflaştaş. Morflaştaş. Şu bizde şu iki de yönel işte mi biraz sonra? Ну, я так чему то хайс с Купро и чьи аудит кида, на пленатте был. А вот, посмотрите. Будем испытывать, почему у нас так больше с масштабом. Çiftten koyuş gerek var, sizin okusunuz. Bu arada yedirme gelmezlerimiz uygulayamaz. Savallı vereyim mi? Yönelik boyunca versiyle. Şimdi biz yönelik boyunca çok şey yanına bazılıyoruz. Biz de yaparsanız, sen her gün masaliden bir gün yapmakta çünkü gayemiz yok. Bizim aşamalar ya bu arka yanında yapılasınlar, bir yanında bu okuşlarımız. Bir hazır bulgular bir şekilde derslerden özür üstü öğrenmemiz. Uzak su aldı sonra tizimde de işlemek edeyken bank tizimde, banklarda anılarla bu benim bu kadar yaptı. Uzak su tizimde yapıyoruz. Kullanma bu günahı. Maliye Hazırlı günü, Malika Başkaşı günü. Uzak su bulgular bulabız. Biz daha masum var. Yeterli Malika'lı alımlarımız yeterli.
Savol endi boshliq lavozimida ishlagansiz, hozir endi yetakchi mutaxassis lavozimida. Bunga siz qanaqa qaraysiz? Hozir o'zingiz boshliq bo'lgansiz, hozir sizni boshlig'ingiz bo'ladi. Oddiy qaray emas, mesh bir ma'lumli va yaxshi ta'rifda. Bu boshliq ishlamaydi. Biz hozir oddiy strukturali o'zgarishlar bo'lgandan keyin ba'zilar qo'yayotgan ekan, o'zimni yurazimga bosishga bo'lar shu. Bunun bulanı koşun. Bunu da şu anda tam şapayız. Bunu da bakır diye yapacağız şu anda. Sizde bize gelen nispeten savallar var mı? Rahmat. Mamu, rahmat. Sohbatımızı tügedi. Mamu, zaten.